Qarsaklar bilan. Haydovchilarimiz birin-ketin. Farhod, kardeşim. Yangi mashina muborak. Marhamat. Asqar akamizga muborak bo'lsin. Sovg'alar haydovchilarga. Zavodimizning boshlig'i Hamid aka minnatdorchilik bildiramiz. Marhamat, birgalashib sovg'alar topshiramiz. Navoiy viloyat hokimining birinchi o'rinbosari Rustam Dovudovich. Transport inspeksiyasi rahbari Jamshid Abduhamidovich. Marhamat, Jamshid. Husen Fayziyevich, Milliy bank bosh boshqarmasi boshlig'i. Bektosh Ergashevich, Navoiy viloyat transport boshqarmasi boshlig'i birgalikda Asqar Ahmedov birgalikda haydovchilarimizga mana shunday ajoyib kalitlarni topshiramiz. Davom ettiramiz. Yurtimizda bayramlar yarashadi mana shunday ajoyib.